103 000 dollarga Sebzor, 72 kvadratli 3 xona uyimizni обзор larini qilib ko'rsatamiz. Bu ko'rayotgan xonanglar zalimiz. O'zini 1:7 balkonlari bilan купейный eshiklar qo'yib qo'yilgan. Podyezddan kiraverish eshigimiz. Bunisi hojatxonamiz. To'g'rida кухня miz joylashgan. Sifatli mebel, texnika, jihozlar bilan to'ldirib qo'yilgan. Keyingi xonamizga o'tamiz. To'g'rida vannaxonamiz. Keyingi xonamiz bolajonlarimiz uchun детский xonamiz. Barcha mebel texnikalar qoladi. Navbatdagi xonamiz ota-onalarimiz uchun спальня. Kimga qiziq bo'lsa, aloqaga chiqaverasizlar, pastda nomerlar qoldiramiz.